Ha, man siz bilan uyingizga boraman. Да. Uydan закладка olib beraverasiz. Да. Faqat закладка olib berasizmi? Xohlasangiz, boshqa narsa ham beraman. Haydab ko'rdingiz mana mashinani. Qanaqa, Да, ma'qulmi ko'rdim. sizga? Ну, bo'ladi. Не очень. Не очень? Да, to'g'risini aytaman. Nimaga? Chunki siz menga Malibu qilib beraman degan joyingiz bor. Xo'p, Man buni bilaman. ko'rdimda. Xo'p. Bo'ldi. Birinchidan, Qarang. полный наворот yo'q. Xo'p. Mana. Уже qolganini и mani уровень imdagi mashina emas. Sizni уровень ingizdagi, sizni Да. уровень ingizga Malibu, to'g'rimi? Да. Endi qarang, men sizga aytaman, bunaqa shoshilinch bo'lib ketadi deb men bilmovdim-da. Siz 2 kunda mani Mayli, tindirmadingiz. 2 kunga bo'ladi. Bu. Но, да. Ha, xo'p. Ну, bo'ladigan o'zi yaxshi mashina, 2023, 10 ming yurgan mashina Endi sizga anu qizlaringizga bo'lsa kerak. Ha, sizga Manga emas. Ha, sizga Bilasiz, shunaqa o'zingiz ham. Sizga bo'ladiganini topib beraman Malibudan, bo'ladimi? Hozircha bu ma'qulmi? Bo'ladi. Qancha Ma'qul. deyapti? Xo'p, buni yana keyin o'zim sotib ketaman do'st, to'g'rimi? Hmm. Sizga buni narxini 14 ming qilib beraman, bo'ladimi? 14? Ha. Gentraga oppoq. Ha? Bo'lmaydi. Yo'q. Voy, Tushing. man kelishtirib aytyapman sizga, chiroyli narx qilib beryapman. Yo'q. Tusha qoling endi. Bo'lmaydi. Shuncha sovuqda turib, man bitta siz bilan endi savdolashib turolmayman. Nimani ham ishim bor. Ey, bo'pti, qarang. 13,5 ming qilib beraman, hech kim qilib bera olmaydigan narxda. Даже yigitingiz ham, Qilib bera ha, olmaydi. yigitingiz ham Kim qilib bera yo'q olmaydi. o'zi так. Ya, topib beramiz, xohlasangiz. Voy, endi turmasdim man bitta siz bilan savdolashib. Ay, yigitingiz turardi. Ya, mayli, siz turra qoling. Xohlasangiz, shunaqa xizmatimiz ham bor, topib beramiz yigiti yo'liga. 13,5 bo'ladimi? Да, Ha. bo'ladi. Xo'p. Закладка uyimda qolib ketibdi. Uyingizda? Да. Man bilan Xo'p. birga borasiz. Xo'p. Uydan olib beraveraman man sizga. Ha, man siz bilan uyingizga boraman. Да. Uydan закладка olib beraverasiz. Да. Faqat закладка olib berasizmi? Xohlasangiz, boshqa narsa ham beraman. Yuringchi. Bo'ldi, yuring.